Salom bolalar, sizlar bilan Kluz. Bugungi o'yinimizda richag bo'ladi. Mana shu yerda mana richaglar turibdi. Mana shularning bittasini tagida TNT bor. Men bo'laman Kluz sizlar bilan har doimgidek, keyin Resel Uz va bizda hamma taniydigan Ronaldo. Suyuq qo'yib bitta. Mayli. Xo'p, sekin boshlaymiz bunaqada. Birinchi bo'lib yashildan boshlaymiz. Ketdi, Resel Uz bos. Bittada ketarman shu bosishi bilan olib tasha richagingni. Xo'p, Ronaldo bos. Yaxshi, mana Ronaldo omadli deyishadi, mana o'rtam bosaman. Yaxshi, menda ham bo'ldi. Xo'p, endi davay, Reselus. Yo'ma-yo, Ronaldo. Yaxshi. Xo'p, agar nohaqqoniy desanglar, unaqa emas. Hamma bir-birini qilib berdi. Menikini Reselus qo'ydi. Reselusnikini Ronaldo, men Ronaldonikini qo'ydim. Xo'p, endi men bosaman. Keyin mana shu yerda. Oh, xudo shukr, men kirdim. Davay, Reselus. Yaxshi, Ronaldo. Ketdi. Uy. Bola, menda vashshe imkoniyat yo'q, mayli. Yaxshi, menga bo'ladi. Xo'p, davay, Reselus. Yaxshi, hali hech kim o'lgan yo'q. Bos Ronaldo. Va Ronaldo ketdi bola mana. Yo, Ronaldo. Bo'ldi. Ronaldo o'ldi. Endi men sen menikini qo'ygansan, u senikini. Men mana shu yerda bo'lsam, burishini. Vuy, sen qo'ydi anchalik. Bosdim sana, yaxshi. Nima shu yerda burchi. Yaxshi, sen. Bos. Qanaqasiga? Vuy, to'xtab tur, to'xtab tur. Qara olisanga, davay, bos. Yo, mayo, brachka, bay bay. Uy, menga ham o'tdi. Bo'l, u ham chiqib ketdi. Bola, menikini qaq qo'ygan, biling, mana oxiricha bosamiz. Voy, shuni ham to'g'ri topdim. Oxiricha to'g'ri topgan bo'lsam, gel, mana shu bosamiz. Bola, shunchalik omadlimanki, ko'rdinglarmi? Bitta mash qoldi, mayli, bosamiz. Yo, mayo, men portlamayman. Bang. Bola, shu yerda tugamaydi. Anaqamiz, hozir boshqa narsalar ham qilamiz. Bu prosta richag bo'ldi. Endi ikkinchi narsamiz, hop, kiramiz Ronaldo bilan Resel Uz. Bu yerda jang o'tkazamiz. Hozir 2 minut bo'ldi. Hamma kirsin mana bu yoqqa jangga. Resel Uz bilan Ronaldo birinchi urushadi. Resel Uz bu yoqqa kirib turgungacha, sen u kirgungacha. Ne chiqib ketdi ya'ni? Hozir 1 minut. Xo'p, biz endi kiradi. Men uxlab turaman. Okey, qorong'ida yaxshi ko'rinmaydi. Xo'p, men uxlab turdim, ungacha oldin cho'chqa. Ular kirgungacha biz salomlashib turamiz. Salom cho'chqa, sen isming nima? Sen, oy, sen ismingni so'radim. Isming nima edi? Ronaldo. Ye, Ronaldo deyapti u boshqa. Nega Ronaldo deyapsan? Neymar su. Neymar, Neymar nomeri. Hop, Resel Uz kirdi. Resel nima? Ronaldo. Hop, Resel Uz qani? Hop, Resel Uz kira qoling. Hozir Resel ham kiradi bolalar. 2 minut sabr qilamiz. Resel Uz bizlar bilan birga. Hop, hozir Resel Uzimiz ham kiradi. Bolalar Resel Uz kirdi. Davay, boshlaring gazini. Birga bir urushinglar. Kir bu yoqqa Resel Uz. Kir, Resel Uz. Kirdingmi? Bo'ldi. 1 2 3 ketdi urush. Yaxshi, bir-biri bilan sovatdi. Ronaldo oyog'ing bilan tep, sen kuchlisan u. Sen oyog'ing kuchli. Davay, bos gazini. Senga ishonaman. Ye, Resel Uz chiqib ketdi. Kir. Kirgungacha hech kim bir-birini urmaydi. Men o'zim ketdi deyman, keyin urasan. Ketdi. Vo, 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 Ronaldo tep, tep buni. Tep, tep. Vo, Resel Uz yutqizdi. Nu, mayli, bo'ldi. Resel Uz o'sha turib turman kirib bokslashamiz bu bilan. Hozir uni jonini to'lvasin. Hozir jonini to'ldiramiz. Tezroq, tezroq to'lvasin. Okey, to'l bo'ldi. Xo'p, jim tur, oyoq burchakka tur. Sen ko'k burchak, men qizil burchak. 1 2 3 ketdi. Men, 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 men. O, man yutaman. Sen yutqizsan, bo'ldi, yutqizing, Ronaldo. Aytdim-mi bolalar, Ronaldo yutqizdi deb. Men Retilus bilan urushib qo'yaman ikkita-da. Jonim yo'q bo'lsa, men nima deyman chunki. Ey, urma. Bo'l, o'zing bos. O'zing bos, urma. Xo'p, bolalar. Endi mana shu parkur bor. Mana shu parkur, u tepaga kim bir chiqish ketdi. Parkurdan o'tamiz. Parkurda men yetadigan yo'l bor. Bilmayman, lekin uchilovni orasida men nima bilaman. Xo'p, parkur bo'yicha bolalar, kim zo'r? Anaqa kommentariyada отметка qilamiz. Reker или artefakt. Qaysi birisi zo'r? Menga qolsa artefakt, lekin qolganlarga bilmadim. Okey. Okey. Kellaring, davay. Men bitta qadamdan keyin chiqa ola olmayman. Salla hali beryapti salla. O'sha kelishib dang. Ha, Resilus yur. Yur, qotib qolish yo'q. Mendan tashqari. Tezroq. Kel. Kel Resilus, sakra. Al tingman ketdim. Bo'lib ketdim, sakra yur. Iye. Buyoqqa. U qoch. Men hamma ko'rdi, men urmadim, bolalar. Ey, o'z bo'l, jim. Bo'ldi, bir marta uriladi, ey. Voy, sal neta ketib qoldi. Sal urganlaring yaxshi bo'lardi. Okey. Uy, nima qiladi? Mayli. Shuni oddiygina parkurdan o'ta olmasak, uyat lekin. Uyat. Ronaldo qochib tur. Ronaldo sekin. Yurish o'rgan. Men shu ketdim. Birovga qazmagan tog', tushasan albatta tog'iga. Bo'ldi, jimang. Bir marta urilaman. Parkurga chiqaman. Resilus ham pastda yuribdi. Nima qolganini o'zi bilmayapti. Okey. Bolalar, yana mana shu yerdaman. Nurda tushdim. Okey, bo'ldi, men chiqdim. Bo'ldi, to'xta, Resilus, Ronaldo, to'xtalaring, bo'ldi. Bunda men yutdim. Birinchi parkurda men yutdim. Endi ketdim keyingi parkurga. Keyingi parkurimiz eng qiyini bo'ladi. Bu emas, bu eng qiyini, o'rtanchasi. O'z eng osoni men bo'lishi kerak edi. Birinchi men ketman parkurdan kimdir o'tishga. Okey. Yo, o'lma. Buning uchun o'ynamayman. O'lib ketdim. Yo, Ronaldo ham ketdi. Voy, Resilus xo'pda. Bo'ldi, Resilus yutdi bunda. Yaxshi. Resilus bo'lib ketdi eng qiyiniga. Xo'p, menda 1 ball, Ronaldoda 0, Resilusda 1. Ketdi. Bunda hech kim bir-birini urishi mumkin emas. Bunda hech kim bir-birini urishi mumkin emas. Bu vashsha qiyin chunki. Qolganlarga bilmadim. Voy, urish mumkin emas deyildi. Chiqib o'lma o'zi. Нормально ursang o't. Okey, davay. Yur tez. Qochib turma joyingda. Yo'q, men tushib ketdim, mayli. Hamma tushib ketadi bitta-bitta. Uy, Resilus ketordimi? Iye. Resilus chiqib bo'ldi. Vashsha-ku bu Resilus qattan unaqa qobiliyat bo'libdi. Tush, san 2 ball, san 2. Endi quylamach o'ynaymiz. Kim 3 marta quylaydigan bo'lsa, o'sha yutqizadi. Kim bir quylashga. Xo'p, men chiqib ketdim. Ham ikkala o'zi o'ynaydi. Ikkalovidan kim qidiradi? Bo'ldi. Kim quylaydi? Resilus quylaydi. 1 2 3 ketdi. Resilus quyla. Boshla. Hamma yo'lga bor. Mana shundan chiqib ketmasang bo'ldi. Resilus quylayapti. Resilus quyla, Resilus quyla. Uy, Resilus jonli ekan. Qoch. Yo'q, Resilus masalan bilan hazillashuvdim lekin. U Resilus oldin kelmayapti. Yaxshi. Oldin emas. Voy, lavaga tushib ketdi. Ajigogo, u Resilus shu yerda aytdim, aytdi. Bo'l, quylagin tez-tez. O, o'tirma, bo'l mendan. Endi Resilusdan. O'tir shu quyla. Menga 2 marta tegildi, senga 1 marta tegilgan, ha? Ana tegdim. Resiluzdan yana qaytar. Menga 2 marta tegilgan, iltimos Resiluz menga tegma. Menga rasm shafqat qilmayli. Bolalar, hammanglar ko'rdinglar, sizlar bilan mana shu bo'ldi. Ko'rgandek bo'lsa, mazza qilgan bo'lsanglar mayli. Albatta yoqqan bo'lsa like, podpiska bosish esdan chiqmasin. Sizlar bilan Ronaldo, Kluz va Resiluz bo'ldi.